o'z atrofida turli yosh va soha egalarini jamlab ko'plab muxlislarga ega bo'lgan zakovat intellektual o'yini olmaliq qon metallurgiya kombinati xodimlari tomonidan ham katta qiziqish bilan tashkil etiladi avvalgi dasturlarimizda kombinat yoshlar ittifoqi tashabbusi bilan o'tkazilayotgan zakovat bahslari xususida hikoya qilgan edik yigirma to'rtinchi may kuni liga o'yinlarining so'nggi final bosqichi bo'lib o'tdi tantanali tashkil etilgan final bahslarida 15 nafar jamoa g'oliblik uchun bahs olib bordi mart oyida start olgan ikki turda o'tkazilgan aqliy musobaqalarda 32 jamoa ishtirok etgan kombinat bo'linmalari hamda shahar jamoalaridan iborat guruhlar final bahslaridagi ikki raundning har birida mantiqiy va mulohazaga boy bo'lgan 10 tadan savollarga yozma ravishda javob berishdi zakovat intellektual o'yinining final bahsi kombinat faxriylar kengashi a'zosi tohir mavlonov kombinat yoshlar ittifoqi raisi abror kamilov rais o'rinbosari inomjon matmusayevlar hakamligida olib borildi o'yin natijalariga ko'ra olmaliq kon metallurgiya kombinati avtomobil transporti boshqarmasi jamoasi 3 o'ringa munosib topildi bahslarda berilgan 20 ta savollarga tenglikda javob bergan olmaliq kon metallurgiya kombinati markaziy ta'mirlash mexanika zavodi hamda toshkent davlat texnika universiteti olmaliq filiali jamoalari uchun qo'shimcha o'yin tashkil etildi murosasiz kechgan ushbu bahsda 2 o'rinni markaziy ta'mirlash mexanika zavodi qo'lga kiritgan bo'lsa toshkent davlat texnika universiteti olmaliq filialining parvoz jamoasi zakovat liga o'yinlari mavsum chempioniga aylandi jamoalarning kayfiyati yuqori darajada bo'ldi buni bahorgi mavsumning yakuni o'zgacha bo'ldi Bizning jamoamiz bunda qatnashib faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdik bu natija o'z üz o'zidan kelib qolgani yo'q bunda jamoaning mehnati va bilimlari asqotdi birinchi o'rin uchun bo'lgan penalti vaqtida o'zgacha atmosfera bo'ldi va biz oltinchi savolda g'alabani qo'lga kiritdik e, tashkilotchilar olmaliq kon metallurgiya kombinati va olmaliq shahar hokimiyatiga də minnatdorchilik bildirib qolamiz va yoshlarni zakovatga bo'lgan qiziqishini orttirishga harakat qilamiz shuningdek final bosqichining uchta g'olib jamoasi olmaliq kon metallurgiya kombinati tomonidan pul bül mukofotlari bilan rag'batlantirildi